sevgem gülüm kapkara ilan azapladı mana bu hicran kapkara ilan kapkara ilan azapladı mana bu hicran menga qaray to'xta ana eshitdim senga eshitmaymasiz to'xta dedim senga eshit bas qiling menga qaragin oy ech nima bo'lyapti senga nima nima sizga tegib nima ko'rdim o'rtoqlarimni hammasini tagida mashinasi bor siz menga nima qilib berdingiz nima qilish kerak senga ha nima qilib berishim kerak hamma narsa qilib berishingiz kerak men bunaqa sharoitda qachongacha yashayman men sizni mardikoringiz emasman o'zingni bos sen ham erkakmisan o'nayimisan sen bilan yashaganimdan ko'ra xor bo'lib o'lganim yaxshi bor yo'qol qayerga borsang boray noshukur ahmoq qo'rqmanglar bolalarim kelinglar qani kelinglarchi menga o'zimdan asal bolalarim hammasi yaxshi edi bugungacha ko'zlarim ko'rayotgan shu kungacha maqsadsiz orzularga ishonib yurgan ekanman sevgimdan yonib taqdirni o'yinlari beshafqat o'zingga buncha ishonma faqat zarbani berarkan bar kunarga pakasanda faqat xiyonat dunyolardan kechdim sevgimga qasam ichdim boru yo'g'imni berdim faqat seni derdim aytnama kam edi yurak xotirjam edi darding pulligini aytsang berardim bir on sevsam sevgim gülüm qopqora ilon azobladı mana bu hicron qopqora ilon qopqora ilon azobladı mana bu hicron sevgim O'zingizni qo'lga oling. Sizda OIDS kasalligi sindromi aniqlandi. Nima? Yo'q. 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 O'zgalarning hayotiga xavf solmasligingiz uchun siz shu yerda qolishga majbursiz. Mumkin emas. Bo'ldi, o'zingizni qo'lga oling. Yo'q.
bo'lganimdan ko'ra xor bo'lib o'lganim yaxshi. Sevgan gulim. Yo'q. Qopqora ilon. Azoblandi meni bu hijron. Qopqora ilon. Qopqora ilon. Sevgan gulim. Qopqora ilon. Meni kechiring. Nafsimga qul bo'lib, ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Siz bilan o'tgan baxtli kunlarimni qadriga yetmaganim uchun shunday balo bilan jazolandim. Men dunyoni pul, boylik bilan o'lchab, kechirib bo'lmas xato qilganimni juda kech tushundim. Aslida eng ulug' baxt bu oila ekan. Men sizga loyiq juft halol bo'la olmadim. Farzandlarim sizga omonat. Ulardan ko'nglim to'q. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiradi. Biz OITSga qarshimiz. Har birimiz o'z kelajagimizni o'zimiz yaratamiz. Ogoh bo'ling yurtdoshlar. Mana shunaqa gaplar aziz muxlislar. Men o'ylaymanki, bizning klipimiz sizlarga yoqdi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik aziz muxlislarimiz uchun. Lekin bu voqea juda ham ayanchli. Shuni aytib o'tish kerak. Mana xabaringiz bor, hozirgi kunda juda ham ko'payib ketgan mavzu. Biz ham va shu mavzuga qo'l urishga qaror qildik. Klipimizni kimdir ko'ngliga yoki kimdir dilini xira qilish maqsadimiz yo'q. Hamma faqat muxlislarimiz uchun, xalqimiz uchun tarbiyaviy klip olishga harakat qildik. Boshida bu rolga rozi bo'lmadim. Men guruh menga ssenariy aytishganda, men bu rolni ijro eta olmayman, men qo'limdan kelmaydi, lekin bu rolda men o'zim ko'ra olmayman deb. Lekin tarbiyaviy holatda men shu narsaga keyin rozi bo'ldim. Mana shunaqa insonlar ko'payib ketgan hayotda shu insonlarga shu klip ta'sir qiladi degan umiddaman. O'rtada bunaqa hayot hech kimga ravo ko'rinmaydi, avvalam bor. Menimcha hamma hozirgi vaqtda o'zini sharoitiga va o'zini yashash muhitiga shukr qilib yashash kerak deb o'ylayman. Men qahramonimga juda ham achidim. Mana shunaqa yo'lga kiritganlar oqibati mana shunaqa bilan tugashi mumkin. Shuni bilib olinglar-da. Bu klipni olishimizdan maqsad hozir jamiyatimizda juda ham avj olib borayotgan vabo, butun yoshlarning o'rtasida avj olib borayotgan vabo hech kimni befarq qoldirmayapti. Shu sababdan bo'lgan voqealardan ta'sirlanib, do'stlarimiz bilan ushbu videoklipni, tarbiyaviy videoklipni tasvirga olishga harakat qildik. Jamoamiz bilan kelishib, ssenariy ustida ishlab, aktyor, aktrisalar ularni chaqirib, ular bilan maslahatlashib, boshda ular hammasi yo'q deyishdi. Bunaqa rol ijro eta olmaymiz deyishdi. Keyin bu klipni jamiyatimiz ko'rgandan keyin ularga tarbiyaviy jihati ta'sir qilishini bilib, keyin rozi bo'lishdi. Jamoamizga minnatdorchilik bildiraman. Aziz muxlislar, mana shunaqa gaplar. Hammaga baxt, omad tilab qolamiz. Baxtli, saodatli bo'lib yashanglar. Yomon yo'ldan yurmanglar, adashmanglar. Biz esa hali mana shunaqa davom etib yuramiz. Bunaqangi tarbiyaviy kliplarni olishdan biz hech qachon to'xtamaymiz. Klipimizdan ozgincha bo'lsa ham to'g'ri xulosa chiqargan bo'lsanglar, biz bundan juda ham xursandmiz. Biz sizlar bilan xudo xolisa keyingi kliplarda bundan ham yaxshi mavzularni olib chiqishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz. Mango guruhi.